Samarqandda Alisher Navoiy haykal oldida nojo'ya harakat qilgan yana bir yigit sudga berildi. Sherbo, sizni hamma ahmoq qiladi, ahmoq qilmanglar bu. Aqlli, yaxshi odam bo'lgan bu odam, bo'ldi. Bugun Toshkent shahrining botanika bog'ida yong'in sodir bo'ldi. Qashqadaryoda odamlarning qo'y-qo'zilarini bo'g'izlab ketgan noma'lum hayvon mahalliy aholi tomonidan o'ldirildi. Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonning tashqi qarzi haqida gapirdi. Yunusobod tumani Davlat soliq inspeksiyasi katta inspektori 3,5 ming dollar pora bilan ushlandi. Qashqadaryoda odamlarning qo'y-qo'zilarini bo'g'izlab ketgan noma'lum hayvon mahalliy aholi tomonidan o'ldirildi. Qamashi tumani Pastol qishlog'i Bobur Tepa mahallasida 14-may kuni noma'lum hayvon mahalliy aholi vakillari tomonidan urib o'ldirildi. Bu haqda Nasaf News xabar berdi. Ma'lum bo'lishicha, hayvon qishloqdagi qo'y-qo'zilarni ko'p marotaba bo'g'izlab ketgan. Aholi esa buning sababini bilmagan. Ma'lum qilinishicha, qishloq raisi noma'lum maxluqni chupakabra deb taxmin qilgan. Qishloqda o'ntalar qo'zini yedi birinchi. Bizlar kuchuk yeganmi deb ushlay olmay yurgandik. Fuqarolarimizdan birining hovlisiga kirganda ushlab kecha hayvonni o'ldirishdi, deydi rais. Bundan avval kasbida yashovchi aholi tuman mas'ullari inkor etgan maxluq hamon ularga zarar yetkazayotganini, mas'ullar buni inkor etishdan nariga o'tmayotganini, Qashqadaryoda aholining qo'y va echkilarini bo'g'izlab ketayotgan aytilgan noma'lum hayvon odamlar tomonidan urib o'ldirilgani hamda Namanganda noma'lum maxluqning skeleti topilgani haqida xabar berilgan edi. Botanika bog'ida yong'in. Voy, bu nima? Voy, bu issiqligini qara buni. Voy. Botanika bog'ida yong'in. Bugungi ma'lumot. Botanikani arqa tomonga. Samarqandda Alisher Navoiy haykal oldida nojo'ya harakat qilgan yana bir yigit sudga berildi. Samarqandda Katta Qo'rg'on bog'ida joylashgan Alisher Navoiy haykali oldida nojo'ya harakat sodir etgani aks etgan video tarqaldi. Videoda yigit haykalga tupurganini ko'rish mumkin. Viloyat ichki ishlar boshqarmasining ma'lum qilishicha, ushbu istirohat bog'ida nojo'ya xatti-harakat qilgan va uni tasvirga olgan yigitga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-moddasiga, ya'ni mayda bezorlik asosan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilib, to'plangan hujjatlar jinoyat ishlari bo'yicha
Kattaqo'rg'on shahar sudiga yuborilgan. Eslatib o'tamiz, 11-may kuni xuddi shu joyda noo'rin xatti-harakatlar qilgan TikTok foydalanuvchisi 15 sotkaga qamalgani haqida xabar berilgandi. Yigit Alisher Navoiy haykali ustidan kulgani uchun hammadan uzr so'ragan. Unga viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari Alisher Navoiyning Hayrat ul Abror kitobi va Oybekning Navoiy asarini sovg'a qilgandi. Shuningdek, Buxoroda TikTok uchun drift qilgan haydovchining Jigulisi jarima maydoniga joylashtirilgani, Samarqandlik ikki yigit TikTokda like yig'ish uchun o'zini tomdan tashlagani hamda harakatlanayotgan Spark ustiga chiqib olgan yigit videosini TikTokka joylashtirganlar jarimaga tortilgani haqida xabar berilgan edi. Sher bu sizni hamma ahmoq qiladi, ahmoq qilmanglar bu. Aqlli, yaxshi odam bo'lgan bu odam, bo'ldi. Tugadi. Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonning tashqi qarzi haqida gapirdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev 12-may kuni makroiqtisodiy vaziyat, hududlar va tarmoqlarda iqtisodiy o'sishni ta'minlash bo'yicha 1.5 yillikdagi ustuvor vazifalarga bag'ishlab o'tkazilgan video selektor yig'ilishida mamlakatning tashqi qarzi masalasida to'xtalib o'tdi. Bu haqda gazeta.uz xabar bermoqda. Davlat rahbarining so'zlariga ko'ra, xorijiy moliya institutlari va xalqaro banklardan olingan kreditlar iqtisodiyot va odamlar hayotini rivojlantirishga qaratilgan. Hamma tashqi qarzimiz o'sib borayotganini aytmoqda. Agar biz chet eldan kredit olmaganimizda iqtisodiyotimizni shu darajada ko'tara olarmidik? Biz ichki va tashqi pullarni ijtimoiy iqtisodiy hayotini o'zgartirish uchun sarflayapmiz. Agar hokimlar bugungi kunda dunyo qarashini o'zgartirmasa, ishdan ketadi. Ular hatto pul qayerdan va nimani hisobga kelayotganini ham bilmaydi, degan u. Shavkat Mirziyoyev oxirgi 3 yil ichida hududiy dasturlar doirasida 16 trillion so'mlik kredit hisobiga amalga oshirilgan 4.2 mingta loyihaning 50% pul tushumlari bankdan tashqari aylanayotganini aytdi. Joriy yilgi 11,5 trillion so'mlik 2600 ta loyiha pul tushumlarining 80% esa bankdan tashqarida muomalada. Prezidentning fikricha ushbu loyihalar faqatgina kredit olish maqsadida, ko'zbo'yamachilik uchun amalga oshirilyapti. Davlat rahbari ushbu korxonalarni soyadan chiqarish va kreditlarning maqsadli ishlatilishi ustidan nazorat o'rnatishni topshirdi. Agar eskicha fikrlashda davom etsak, ertaga kech bo'ladi. Biz shuncha mablag'ni nimaga ajratyapmiz? Odamlar iqtisodiyot pul ko'rishi, rivojlanish uchun. Bu masalalarni to'g'ri tushunmaydiganlar va hech qanday chora ko'rmaydigan rahbarlar ishdan olinadi. Nega men fond bozori rivojlanish haqida gapiryapman? Maqsad bozorni, sog'lom raqobat va teng huquqli iqtisodiyotni rivojlantirish, degan prezident. Markaziy bank ma'lumotlariga ko'ra, 2021 yil 1-yanvar holatiga ko'ra O'zbekistonning umumiy tashqi qarzi 33.8 milliard dollarni, yalpi ichki mahsulotning 59% ni tashkil etadi. Bu o'tgan yilga nisbatan 37.4% yoki 9.2 milliard dollarga ko'pdir. Tashqi qarzda davlat qarzi ulushi 21.3 milliard dollarni tashkil qilgan. Yalpi ichki mahsulotning 40% atrofida, makroiqtisodiy barqarorlik uchun 60% atrofida bo'lishi xavfsiz hisoblanadi. Aksariyat davlat ulushiga ega bo'lgan xususiy sektorning, ya'ni bank, neft, gaz, energetika, to'qimachilik va boshqalar qarzdorligi esa 12.5 milliard dollarga teng. Yunusobod tumani davlat soliq inspeksiyasi katta inspektori 3,5 ming dollar pora bilan ushlandi. Toshkentda davlat soliq inspeksiyasi xodimi 3,5 ming dollar pora bilan qo'lga tushdi. Bu haqda O'zbekiston 24 telekanalining Axborot 24 dasturida ma'lum qilindi. Qayd etilishicha, Davlat xavfsizlik xizmati shahar prokuraturasi hamda Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda Yunusobod tumani soliq inspeksiyasining katta inspektori MCJ vakilidan 3500 dollar olganida ushlangan. Bu pullar MCJ'da amalga oshirilishi rejalashtirilayotgan kameral tekshiruvda ijobiy xulosa berilishini ta'minlashni va'da qilgan. Eslatib o'tamiz, davlat soliq xizmati organlari tomonidan soliq to'lovchilarining murojaatlari asosida faoliyati shubhali deb topilgan korxonalar bilan amalga oshirilgan bitimlarni o'rganib chiqish uchun fevral oyidan buyon kameral soliq tekshiruvlari o'tkazilmoqda.